Farg'onani mana mashinasidan yechilgan ballonimiz. Gapga qo'yamiz buni endi internetga. Kirar, litr tushadimi bizda? Tushunyapti-yu. Toza ekan. Hali internetdagilar aldov ekan, anaqa yolg'on ekan. Nechinchi ekan yili bu ballonni? 2018 ekan, 33 gacha ekan. 2012 yili 18 2033 gacha saqlandi. Bir tomchi ham tushmadi ya. Bu ballon vodiyda nimasi, mashinasidan yechilgan ballon. Ustani o'zlari shu yerda. Bir tomchi ham tushmadi ama. Nimaga bunaqa bo'ldi ekan? Nima deb o'ylaysiz? Oldingi tanada tozalangan bo'lsa kerak. Birinchi marta bunaqa qilishim. Umuman tushirmaganmisiz? Umuman. Ko'p Mashina gaz quyadigan odamlar bir kunda ikkita, uchta yo'qolgan odamlar bo'lar ekan. Eski zapravkalardan qo'ysangiz kompressorda yog' o'tadi, Ha.